Puli yengil Cobalt so'ragan akalarimizga Qo'qon bozorida bitta bo'lib turibdi ekan. Puli yengil bo'yicha краска lari bor, o't bu yerda deyapti. 2013 4 paysi, avtomat. Bir boshdan ko'rsatamiz. Yurgan kilometrlari 426 ming. Motor ходовой da umuman ishi yo'q deyapti. O'zinglar ko'rib baho berasizlar. Propanmi, metanmi, aka? Propan. Nechtalik? Поколение, ha? Bu tomondan ko'rinishlari. Mashina только aybi оформление qilib olsa yaxshi bo'ladi deyapti. Andijon nomer ekan. Mana mashina. Aka, puli nechi pul endi, aka? Buni? Puli bo'ladigan qilib aytadi. 5,5 ozgina. 5 dan o'tib bering, aka. Bo'ladigan qilib ayting. O'zi narxi zo'r aytib. 5200 ga berib yuborasiz, oxiri bo'ladigan. Aka. Mana egasi, pastda nomerlarni qoldiramiz. Nomeringizni ham aytib qo'yavering. 93 886 53 07. 93 886 53 07 ga aloqaga chiqaverasizlar, a? To'g'ri, shu nomer. Mana mashina tayyor.